Jonim. Ha? Seni shahlo ko'zlaring sholg'omga o'xshaydi. Qiyib qizil. Faqat yuvilmagan sholg'omga. Ko'zingni niq tasha, yig'ilib qopti-da. Boringmi? Ha, tinchlikmi? Anu, ukamni to'yiga to'yonada pul beruvdingiz-ku? O'sha yo'q. Qanday yo'q? Oyimkiga pul olib borguncha yo'lda qoldim. Nima? Xullas, to'yonaga berilgan pulni yo'qotib qo'ydim. 2000 dollar ham yo'qotadimi, ha? Ha, oyimga deb magazindan qatiq olmoqchi edim. Shunga kiruvdim, yo'q. Qatig'ingga sani. 1 kilo qatiqni 2000 dollarga sotib oldik. Jinnisan, tushunasanmi? Ha, tinchlikmi?